Kıran ona kütken kıran. Kıranımız ona bizde. Tekte odamdan kok kütken teyze. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Rossiyaning qaysidir viloyatida ushbu holat ro'y beribdi. Kran ag'darilib ketgan. Holat yuzasidan batafsil o'rganish olib boramiz. Videorolik ostiga bir dona like bosib, musofirlarning haqqiga bir dona duo qilib, kommentariy yozib qoldiring. Musofirlarni joni sog' bo'lsin. Barchaga rahmat. Yapma.